assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar surxondaryo viloyati termiz shahridan umidjon kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchani biznesi bilan shug'ullanaman va daromad qilaman bugun 2021 yil 5 oktyabr kuni qashqadaryo qashqadaryoni qayerda? assalomu alaykum. alaykum. Assalomu Qashqadaryo viloyati kitob tumani panjiq panji qishlog'idan opamiz Xurshid opamiz 10 kvadrat chuvalchang olyaptilar 20 karobka bu yerdan hozir 35 o'ttiz besh kvadratmi shundayda shuna kelgan opani o'ziga o'n kvadrat kelgan xudo xohlasa qashqadaryo territoriyasi kitob sh territoriyasi bo'lsa opaga muloqotga chiqaverasizlar joylari tashqarida joylari tayyormasliki uchun ichkariga tushirib beradigan bo'ldik o'zlari yoyib yana bitta video qilib beradilar nasib bo'lsa bo'lsavideolarni yana qo'yib beramiz sog' bo'lasizlar charchamaysizlar xurshdi e, opamiz qashqadaryodan men surxondaryodan umidjon sog' bo'lamiz